assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang agarda videolarimiz yoqqan bo'lsa like tugmasini bosing assalomu alaykum aziz o'quvchilar mana bugun biz sizlar bilan o'n yettinchi darsimiz uchinchi qismiga yetib keldik o'n yettinchi darsni 2 ikkinchi qismlarida yangi so'zlarni ko'rib o'tganligimiz sababli bugun uchinchi qismida ibora va grammatik kodlarga o'tishga qaror qildik to'g'ridan to'g'ri doğru. demak boshladik birinchi qoidamizda nan ii ya'ni biror narsani buyurmoq degan shikita degani buyurmoq degan zakaz qilishga yaqin so'z buyurmoq oshxonaga kirgan paytda kiyim chi buyurish mumkin yoki bir qandaydir ovqat buyurtish mumkin yoki kola fanta buyurish mumkin va hokazolar ko'proq o'sha holatda ko'proq ishlaydi demak quyidagi gaplarda ko'rib o'tsakkan osongina tushunib olamiz demak bo'lsh nimani buyuraylik yoki nima buyuramiz tu ikki kosa solangtan yoki yani ikki portsiya sollangtang buyuraylik degani sa degani buyuraylik hasda qilaylik degani tu sa ikki kosasini buyurtiraylik keyingi gapimiz pega qorin och qolganligi uchun tezroq buyuraylik de mak tushunarli qorin och qoldi shuning uchun tezroq buyuraylik hgamen nengmon bilan pulkogini buyurdim demak tushunarli akka degani boy boya degani sal oldin degani boya kofe ikki stakan buyurgandim lekin hali chiqib kelmadi hali olib kelishmadi demoqchidgn hali chiqmadi hali kelmadi deyapti buyurgandim lekin hali kelmadi demak ushbu shkida felimiz o'zbek tiliga judayam yaqin bo'lganligi uchun to'g'ridan to'g'ri doğru, hech qanday muammosiz tushganligi uchun bunda muammo yo'q deb umid qilamiz demak hammasini tushundinglar deb umid qilamiz keyingi gapimiz keyingi qoidamiz chumunul hada chumunul patta chumun degani bu to'g'ridan to'g'ri zakaz degani ya'ni, yani buyurtma bu ham ko'proq restoran oshxona shunga o'xshash joylarda ishlatiladi demak zakazni yani qilmoq yoki chumunul patta bo'lsa zakazni olmoq ya'ni buyurtmani olmoq demak tushunarli c nimani zakaz qilasiz bering deyapt demak bu zakaz qilishda endi bering degani zakaz qilish buyurtma qilish ovqatni demak tushunarli keyingi gapimizda yogiyo chumunchun padisy koreyada tanimagan odam uchun ko'proq magazin do'kon oshxonalarda chaqirgan paytda Da, yogi de yo deydi yoqqa qarang degani yogi yo degani bu yoqqa qarang degani chumun cho'n chum padisa yo ya'ni zakazni iltimos oling ya'ni bu yoqqa qarab oling deganida bu yoqqa kelib zakaz oling demoqchi chananmanaiyo chanqan degani ozgina vaqtgina man degani ozgina faqat ozgina vaqt kutib turing yoki kuting sal turib yoki hozir zakazni olaman ozgina kutib turing hozir zakazni olaman deyapti demak tushunarli bu oshxonadagi gaplar ekan restorandagi yoki demak tushunarli keyingi so'zimiz sogerl hada sogeril patta demak soge degani tanishtirish degani edi tanishtirishni qilmoq ya'ni tanishtirmoq yani. yani patta tanishtirishni olmoq ya'ni tanishtirilmoq degani bu majhul nisbatda ya'ni meni tanishtirishdi yoki meni menga tanishtirildi demak tushunarli yoki men boshqa odamlarga yoki kollektivga jamoaga tanishtirildim kimdir tomonidana demak hada tanishtirmoq saa tanishtirilmoq degani demak boshladik gaplarni Sonsenim, se ng demak ustoz yangi se degani yangi degani yangi studentni yoki o'quvchini bizga tanishtirdilar soge ha shi degan demak hurmatli odamlar uchun sonsi ya'ni ustoz hurmatli bo'lgani uchun tanishtirdilar deb hurmat qilgan paytda aytiladi demak tushunarli to'g'ridan to'g'ri doğru o'zbek tiliga tushdi nanin demak men yangi do'stimga bo'lib ketyapti r qo'shimchasi bu yerda ga men yangi do'stimga tanishtirildim ya'ni kimdir tanishtirdi unga yana ikkinchi ma'nosi bor menga yangi do'stim o'zini tanishtirdi degan ma'nosi ham bor demak tushunarli ushbu qoidamiz ham tushunarli bo'ldi degan umiddamiz keyingi so'zimiz kattin degani katta degani demak o'xshash bir xil degani edi qattin bo'lsa otdan oldin kelgan paytda bir xil narsa yoki bir xil sumka bir xil avtobus bir xil oshxona va hokazo bir xil degani yoki o'xshash degani demak quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz faqat bu otdan oldin kelsa in qo'shimchasi qo'shiladi agar otdan keyin kelsa kattao bo'ladi o'xshash degani otdan oldin in qo'shimchasini oladi demak quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz biz bir xil samolyotga mindik yoki samolyotni mindik yoki samolyotga chiqdik deyapti demak biz bir xil samolyotga chiqdik. Biz bitta bitta desa ham bo'ladi bitta maktabga boramiz ya'ni bir xil maktabga boramiz bitta maktab tepada ham biz bitta samolyotga chiqdik desak ham bo'ladi shas demak wilson bilan bir xil narsani kattin got degani bir xil narsa degan. bir xil narsani buyuraman demak wilson aa, masalan chanchi buyurtirgan bo'lsa men ham kattino desa demak men ham bir xil narsani buyuraman ya'ni men ham chancti buyuraman degan demak tushunarli aziz o'quvchilar aziz o'quvchilar shuning bilan ushbu darsimizni tamomlaymiz sizlarga uyga vazifa ibora va yangi so'zlarni yod olasizlar va ular ishtirokida ko'proq turli xil gaplar tuzinglar shunda silarda yaxshi qoladi kimda qandaydir takliflar bo'lsa yoki biz tarafimizdan qo'yilgan xatoliklar bo'lsa kommentda qoldirishilar mumkin biz albatta javob beramiz keyingi darslarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling omon bo'ling